studiyamiz mehmonlari o'zbekiston xalq ta'limi vaziri sherzod shermatov oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri inomjon majidov hamda davlat test markazi direktori majid karimov assalomu alaykum xush kelibsiz. 30 aprel kuni davlatimiz rahbari huzurida o'tkazilgan yig'ilishda ta'lim tizimidagi yangi mexanizm ya'ni masofaviy ta'lim xalqaro ekspertlar tomonidan ham yuqori baholangani tilga olingan edi shu bilan birga joriy o'quv yilini sifatli yakunlash yuzasidan topshiriqlar berildi bu boradagi amalga oshirilayotgan chora tadbirlar oldindagi rejalar bilan tanishtirsangiz marhamat tan olib o'tish kerak mana o'ttizinchi aprel kuni prezidentimiz ta'limni muhimligini inobatga olib alohida shu masalaga bag'ishlangan majlis qildilar chunki ta'lim mamlakat kelajagi mamlakat kelajagi bo'lgani uchun davlatimiz rahbari nafaqat bugungi muammolar balki mamlakatimizdan kelajakda raqobatbardosh bo'lishi kerakligini alohida ta'kidladilar va shunga yarasha ta'lim tizimimizda qilinishi kerak bo'lgan vazifalarni belgilab berdilar eng asosiy qo'yilgan vazifa o'quv yilini sifatli yakunlash karantin e'lon qilingandan beri televideniya bilan hamkorlikda uchta alohida telekanal tashkil qilinib onlayn maktab kanallari ishga tushgan edi va shu bahona biz ham mana o'quvchilarimizni o'qitib kelyapmiz yana alohida vazifa qo'ydilarki bu yog'iga ham ota onalarga qulaylik yaratinglar qiyinchiliklarni oldini olishga harakat qilinglar dedilar butun mana ta'lim tizimini rahbarlarini mm -hmm. oldida shuning uchun ham mana yozda bo'ladigan imtihonlar bormi yoki institutga hujjat topshirishlar bularni hammasini imkon boricha maktabga kelib ortiqcha hujjatbozlikni oldini oladigan mexanizm ishlayapmiz ya'ni hozir imkon boricha ma'lumotnomalar ham o'sha shahodatnomalarni hammasi elektron ravishda beriladiki ularni originallari pandemiya sharoitlari yengillashgandan keyin beriladigan darajada harakat bo'ladigan demak hozirgi elektron talqini bu shunchaki hujjatlarni o'qishga oliy ta'lim imkon boricha hamma narsani onlayn qilib hujjatlarni elektron ravishda o'tkazishga ustida ishlayapmiz mana shunaqa murakkab sharoitda oliy ta'lim tizimida ham yangi formatga o'tildi buni hammamiz mana prezidentimiz o'ttizinchi aprelda o'tkazgan majlislarida qo'ygan ham vazifalar yangi vazifalari bilan hamda shu kungacha qilingan ishlarni tahlili bo'lib o'tdi davlat rahbari ta'lim sohasini alohida ajratib shuncha e'tibor qaratdilarki bu demak bizga katta mas'uliyat yuklaydi <im> kursdan kursga o'tish masalasi buni biz aytishimiz kerakki bu o'quv yili rejali ravishda hamma dasturlar bajarilib yakunlanadi <im> bizni rejamiz birinchi iyulgacha hamma kurslarda ta'lim jarayonini o'quv yilini umuman yopish <im> albatta bu mana may oylaridan bitiruv ishlari boshlanadi yakuniy imtihonlar boshlanadi va bitiruv kurslarida himoyalar davlat attestatsiyalari boshlanadi davlat attestatsiya komissiyalarini faoliyati boshlanadi albatta hammasiga tayyorgarlik qilingan va masofaviy ta'limga o'tganligi munosabati bilan yangi shakllar kirib keladi yangi uslublar bo'ladi vazifa shundaki hamma talaba bu hamma dasturlarni bajarishi kerak sifatli bajarishi kerak shu bo'yicha ish olib borilyapti davlatimiz rahbari dolzarb masala ya'ni o'rta maxsus hamda oliy ta'lim muassasalariga hujjatlar qabulini onlayn tarzda amalga oshirish vazifasini ham kun tartibiga qo'ydilar va bu boradagi yangi tartib afzalliklar haqida bizga ozgina ma'lumot berib o'tsangiz marhamat darhaqiqat mana shu hozirgi pandemiya vaziyatida bu yilgi 2020-2021 o'quv yilda oliy ta'lim muassasalariga yoki o'rta maxsus kollejlarga yoki <laughs> texnikumlarga qabul jarayonlarida juda katta abituriyentlarni kontingenti ishtirok etadi xususan oliy ta'lim muassasalariga qabulda bir million ikki yuz yetmish mingdan ziyod abituriyent ishtirok etishi hozir prognoz qilinyapti albatta shuncha kontingentdi umman yoshlarni talabgorlarni yurishi ularni ro'yxatdan o'tish uchun qulayliklar yaratish maqsadida davlatimiz rahbari tomonidan juda yaxshi topshiriq berildi bu ham bo'lsa shu onlayn tarzda bularni ovora bo'lmasdan ovora qilmasdan shu uy joyda yashayotgan joydan turib ularni ro'yxatdan o'tishni tashkillashtirish bu borada test markazi <coughs> davlat xizmatlari markazlari yagona interaktiv davlat xizmatlari portali bilan birgalikda shu masala bo'yicha ishlayapti bu yilgi qabul jarayonlarida abituriyentlarni ro'yxatdan o'tqazish uchun shu yuqorida qayd etilgan tashkilotlar va davlat test markazini rasmiy veb sayti orqali onlayn tarzda ro'yxatdan o'tish rejalashtirilmoqda buning uchun abituriyent shaharga chiqish shart emas uyda turib kompyuter yoki bo'lmasam mobil vositalar ilovalar orqali ro'yxatdan xohlagan oliy ta'lim muassasasiga testda ishtirok etish uchun ro'yxatdan o'tishi mumkin buning uchun hozirgi vaqtda davlat test markazi rasmiy veb saytida test jarayonida shu ro'yxatdan o'tish yo'lga qo'yildi uchta tilda o'zbek hamda rus qoraqalpoq tillarida oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari masalasi ham juda yam muhim abituriyentlarni ko'p o'ylantirayotgan xabarimiz bor joriy yilda imtihonlar beshta albatta uchta majburiy va ikkita mutaxassislik fani bo'yicha o'tkazilishi belgilangan edi ammo yuzaga kelgan sharoitni <po> inobatga olib bu imtihonlarni soddalashtirish ham kun tartibiga qo'yildi bu soddalashtirish qanday tartibda amalga oshiriladi haqiqatdan ham muhtaram prezidentimiz tomonidan shu vazifalar qo'yildi bu yilgi vaziyatni e'tiborga olib oldingi e, qarorda belgilangan beshta fanni o'rniga soddalashtirilgan variantini taklif qilish hamda bu jarayonni o'zini yanada osonlashtirish e, vazifasi qo'yildi endi mm -hmm. yani soddalashtirishda albatta <coughs> birinchi navbatda o'sha test e, testni o'zini formati ya'ni fanlar soni mm -hmm. bu bo'yicha ma'lum e, takliflar tayyorlandi hozir o'sha beshta majburiyni o'rniga ikkita o'sha yo'nalish bo'yicha bakalar ta'lim yo'nalishiga kirmoqchi bo'lgan yo'nalishlar bo'yicha fanlardan topshirish masalasi hozir ko'rilyapti bundan tashqari o'sha test materiallarini soddalashtirish masalasi ham masalan u yerda ba'zi bir oddiy sodda jadval rasmlar xaritalar qo'yib o'sha masalalarni soddalashtirish abituriyentga anglab olish uchun qulay bo'lishi uchun yana masalalar ko'rilyapti keyin juda o'ta murakkab hisoblangan test savollari bazarn chiqarilib tashlayapti keyin <coughs> umuman test savollarda har bitta test varianti uchta murakkablik darajasidagi e, guruhga bo'linadi o'shanda birinchi ikkinchi uchinchi guruh eng yuqori murakkab uchinchi guruh bo'ladi hozir hmm. mana shu uchinchi guruhdagi sonlar savollarni kamaytirib birinchi guruhdagi ya'ni eng sodda masalalarni sonini ko'paytirish masalalari ham ko'rilyapti bu albatta abituriyentlarga qulaylik yaratish bundan tashqari o'sha test jarayonida e, abituriyentlarga masalan kimyo hamda fizika fanlaridan kerakli jadvallar yordamchi masalan fizik kattaliklar jadvali abituriyent o'sha masalalarni yechishda boshqa qiynalmasligi uchun unga shu jadvallar yaratildi taqdim etilishi rejalashtirilgan davlatimiz rahbari yig'ilish davomida albatta ta'lim tizimini takomillashtirish bo'yicha ishlarni kechiktirishga mutlaqo haqqimiz yo'q deb ta'kidladilar bu borada amalga oshirilishi zarur bo'lgan birinchi galdagi vazifalarni ham belgilab bergandilar bilmoqchi edikki mutaxassis sifatida birinchi galdagi vazifalar bu nimalardan iborat birinchi navbatda davlatimiz rahbari hozirgi <Frye> mana bir yarim oy ichida o'rganilgan tajribadan kelib chiqib buyog'iga mana zamon o'zgarayotganini mana zamonda turli xil kasblar endi pandemiya tufayli ham o'zium oxirgi o'zgarishlar tufayli yo'q bo'lib ketishini undan keyin yana yangi kasblar paydo bo'lishi ya'ni axborot texnologiyarini kengroq joriy qilish masalalarini inobatga olib ta'lim tizimi ham shunga moslashish bo'yicha hamma ta'lim bo'g'inlariga vazifani belgilab berdilar shu jumladan mana maktab ta'limini oladigan bo'lsak shu onlayn maktab rukni ostidagi teleefirlarni qo'yganimizdan beri ancha narsa o'rgandik ham <coughs> kun sayin mana o'zimizga yarasha o'sha k prinsipini qo'yishga harakat qildikki kechagi darsdan bugungi dars yaxshiroq bugungi darsdan ertangi dars yaxshiroq bo'lishi kerak shuning uchun ham bu uchta işte onlayn maktab kanallarini pandemiyadan keyingi sharoitda ham albatta saqlanib qolish kerak degan vazifani oldimizga qo'ydilar ya'ni maqsad imkon boricha eng yaxshi dars beradigan pedagoglarni eng oxirgi metodologiyalar bilan shu onlayn efirda berish va undan keyin joylarda uni o'qituvchilarni qo'shimcha bu narsaga ishla olingan materialni yanada ustida ishlashga jalb qilish ya'ni imkon boricha shu tizimdan foydalanib ta'lim sifatini joylarda yana ko'tarishga o'zini hissasini qo'shish bo'yicha ishlashimiz kerak bu bo'yicha alohida hukumat qarori tayinlanadi va u bo'yicha hammasi e'lon qilinadi marhamat albatta hozirgi sharoitdan hozirgi to'plangan tajribadan kelib chiqib umuman olganda ta'lim sohasini oladigan bo'lsak ta'lim ham bir dunyoviy makonga ega bo'lgan soha shuning uchun dunyodagi bo'layotgan o'zgarishlarni ham hisobga olib tajribasini o'rganib prognoz qilib qani qanaqa ka bu yog'iga rivojlanish boradi qanaqa ka talablar bo'ladi prezidentimiz ham mana shu topshiriqni qo'yyaptilarki bir qadam oldinga yuringlar bir qadam oldinga qaranglar faqatgina bugungi kun bilan yoki erishgan qandaydir tajriba bilan emas shuning uchun biz e, oldimizga ham birinchi navbatda sifat masalasini qo'ydilar sifat tushishi kerak emas aksincha o'sishi kerak o'shaning uchun biz ham birinchidan mana o'quv yilini yakunlash masalalariga bag'ishlangan vazifalarni ololdik endi yangi o'quv yili qanday yangi o'quv yilini ham boshlash bu yil e, an'anaviy bo'lmaydi chunki to'plangan tajriba juda ham boy tajriba bo'ldi aytish kerakki bu tajribada ijobiy tomonlari ta'limimizni ham rivojlantirishga ham bir yangi bosqichga ko'tarishga imkon beradigan e, ko'p e, metodikalarni texnologiyalarni nafaqat bilib olishga o'shani o'rganishga majbur qildi majbur qildi tizimni shuning uchun keyingi etap yangi o'quv yil o'qituvchilar pedagoglar professor o'qituvchilar shu yangi texnologiyalar yangi tizimlarni egallashi uchun biz ularni o'qitish tizimini qo'yishimiz kerak o'shanga yarasha o'qituvchilarni tayyorlashimiz kerak ikkinchisi o'quv yurtlarida biz zamonaviy axborot texnologiyalarini ham texnikasini ham texnologiyalarini ham dasturiy ta'minotini ta'minlashimiz kerak bu siz endi ta'limni rivojlantirishni ko'rish mumkin emas yana aytish kerakki mana e, mehnat bozorini talablariga muvofiq kadrlarni tayyorlash masalasini qo'yyaptilar prezidentimiz qancha tayyorlash kerak qanaqa tayyorlash kerak qanday dastur bilan tayyorlash kerak va o'sha e, ishlab chiqaruvchini talablariga javob berish uchun nima qilish kerak buning uchun hattoki ishlab chiqaruvchilar buyurtmachilar bilan birgalikda dasturlarni yaratish o'sha o'qitishni tizimini ular bilan birgalikda ko'rib chiqish kadr ertaga shular qabul e, qiladi ularga e, talablariga javob berish uchun birgalikda ishlash vazifalari qo'yildi shuni nazarda tutgan holda mana iqtisod vazirligi bilan birgalikda keyingi o'quv yiliga bo'ladigan yangi ta'lim yo'nalishlari qolaversa e, o'sha e, tayyorlanadigan kadrlarni e, son ko'rsatkichlari qayerda kamayadi qayerda ko'payadi ta'lim tizimini o'zini transformatsiyasi bilan birgalikda bu ta'lim yo'nalishlari strukturalari ham o'zgarib boradi ta'limga munosabat nafaqat ta'lim tizimini o'zi balki ta'lim professional ta'lim tizimini hmm. oladigan bo'lsak shuni qabul qiluvchilarni ham munosabati o'zgarishi kutiladi yangi raqamli texnologiyalarni qo'llanilishi yangi deyish balkim uncha to'g'ri bo'lmas har holda zamonaviy raqamli texnologiyalar hamma sohalarga kirib keldi ta'lim sohasiga ham kirib kelyapti bu hozirgi sharoit hamma mana shu tayyorgarlik ko'rib kelinayotgan masalalarni e'tibor beradigan bo'lsak oxirgi yillarda prezidentimiz ko'p qarorlarida ta'limni yangi bosqichga ko'tarish raqamli texnologiyalarga o'tish raqamli universitet konsepsiyasini mm -hmm. ro'yobga oshirish vazifalari qo'yilgan edi bu tezlashtirib yubordi bizga vaqt bermadi bu keyingi yil bir masalalarni yechib undan keyingi hammasini birdaniga parallel joriy etishga to'g'ri kelyapti shuning uchun ta'limdagi metodikalar o'zgargandan keyin mana ayniqsa bu texnologiyalar hozir ko'rsatdiki ko'pincha mana ma'ruzalarga ayniqsa oliy ta'lim muassasasidagi prezidentimiz tomonidan ham aytildi bu eski ma'ruzalar endi hech kimga keragi yo'q albatta yangi texnologiyalar shunaqangi tashkil qilishga imkon beradiki endi bu ma'ruzalarni talaba o'zi o'sha platformada elektron platformada raqamli platformada o'zi tanlab oladi o'zi topib oladi qolaversa dunyodagi ochiq shu ma'ruzalar informatsiya o'quv kurslarni ochiq bazalari bor shulardan foydalanib o'zi tanlab o'zi foydalanish mumkin endi yomon ma'ruzani talabgori bo'lmaydi borib borib shu bilan bu narsa chiqib ketadi o'zi muomaladan chiqarisiz yuqorida aytganingizdek o'sha zamonaviy axborot texny chiqib ketadi unga talabgor bo'lmaydi albatta nima keragi bor u eski leksiya agar bu yerda yangi yangi ham ma'lumot yangi ham bilim yangi texnologiya yanginiq <tans> tadbiq qilish metodikasi ham yangi u ham bor rahmat hamisha muhokamalar markazida bo'lgan davlat test markazi demak uh, shaxsan davlatimiz rahbari ham ayni sohaga juda ko'p bor e'tibor qaratdilar uni isloh qilish sodda qilib aytganda uni yana ham sifatli qilish ya'ni bu savol ham to'g'ridan to'g'ri siz boshliq bo'lgan o'sha sohaga taalluqli ekan sifat darajasini yangi bosqichga olib chiqish borasida <tans> E, bu masalada muntazam ish olib borilyapti test markaz tomonidan hozirgi vaqtda mana bu yil xususan agar olib qaraydigan bo'lsak test sinovlari yana bulturgiga o'xshab katta sig'imli barcha o'sha elektron jihozlar bilan jihozlangan video kameralar o'sha şə, shaxsni identifikatsiyalovchi vositalar shularni joriy etgan holda amalga oshiriladi bundan tashqari ko'p haligi e'tirozlar bo'lgan test materiallariga ham hozir juda bir 2019 ming o'n to'qqizinchi oxirida barcha test materiallari umumxalq muhokamasiga qo'yilib ochiq e'lon qilib yuborildi barcha umumta'lim fanlarida Ha, bu bo'yicha juda ko'p e, har xil fikrlar olindi va shu fikrlar natijasida butun test materiallar ekspertlar tomonidan qayta ko'rib chiqib uni sifati juda de yuqori darajaga ko'tarildi va bu jarayon muntazam davom etadi qisqasi haligi testga te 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 bo'lgan e'tirozlar bundan keyin juda yam keskin kamayadi mm -hmm. yani endi test e, jarayonini adolatli shaffof o'tishi uchun mana bu yil ham shu oltmish to'rtta yirik pavilonlar respublika bo'yicha tanlab olindi ularni hozir jihozlashishlari bo'yicha rejalar amalga oshirilyapti test sinovlari oldinga <coughs> qaraganda yanada shaffof adolatli bo'lishini ta'minlash uchun juda katta haligi sig'imdagi binolarda ham eng ko'pi mana olti yuz ellikta yetti yuz kishini joylashtirib lekin joylaganda ilgarigidek ikkia kvadrat metr har bir abituriyentga emas balki uch kvadrat metr masofani e, ta'minlab va bu yerda barcha sanitariya gigiyen talablarini ta'minlagan holda tez jarayonni o'tkazish hozir rejalashtirilmoqda hmm. albatta bu jarayonni onlayn tarzda ota onalarga uzatish hamda butun jarayonni o'zbekiston telekananiyas kanallari orqali ham xalqimizga yetkazish rejada bor bu avvalgi tajribalardan kelib chiqqan holda va bu jarayonni istalgan paytda abituriyentlar agar apelyatsiyaga beradigan bo'lsa xohlagan paytda uni har qanaqa bir qiziqqan odam uni ko'rishi mumkin bo'ladi va bundan tashqari yana o'sha takomillashtirish bo'yicha muhtaram prezidentimizi tomonidan bir topshiriq berilgan test markazini barcha viloyatlarida o'zini muntazam test jarayonini yil davomida oluvchi binolar shakllantirilyapti bu binoda test jarayoni yil bo'yi olinadi bu keyingi yillarda mo'ljallanyapti agar bu binolar bitsa bunda abituriyentlarni yil bo'yi hammasini yozda yoki bo'lmasa bitta joyga to'plash shart bo'lmaydi buni bunishu yil davomida bir reja asosida ko'p katta sondagi bir abituriyent yig'magan holda tashkil etishimiz mumkin bundan tashqari oliy <coughs> ta'lim muassasasiga kirish uchun abituriyent tes topshirmaslik mumkin degan topshiriq ham qo'yildi bu bo'yicha milliy sertifikat berish tizimi hozir ishlab chiqilyapti umumta'lim fanlaridan xususan bu yilni oxiriga kelib bizda faqat chet tilidan sefr milliy sertifikati beriladi yiln oxiriga borib ona tili bu o'zbek tili bo'yicha rus tili adabiyoti bo'yicha hamda qoraqalpoq tili bo'yicha sertifikat beriladi hamda matematika fanidan ham matematik milliy sertifikat berish yo'lga qo'yiladi bu yil yilni e, oxiridan boshlab bu narsalar beriladi keyingi yigirma birinchi yildan boshlab boshqa umum ta'lim fanlari kimyo biologiya fanlari ham fizika fanlaridan ham joriy etiladi yangi o'quv yilidan yangi tizim asosida kasb hunar maktablari kollej va texnikumlar ishga tushiriladi ushbu ta'lim jarayonlarini sifatli yo'lga qo'yish bo'yicha qanday ishlar 게, uh, qo'l uriladi umuman olganda prezidentimiz ta'bir bilan aytganda eski xatolarni takrorlamasdan bu masalaga aytganingizdek prezidentimiz juda katta e'tibor qaratyaptilar mm -hmm. hammamizga ma'lum mana o'n to'qqizinchi yildi sentyabr -e oyidagi farmonlari bilan bu tizimni qanaqa e, bo'lishi qanday strukturada bo'lishi qanaqa bosqichlardan iborat bo'lishi to'g'risida ko'rsatmalar berildi demak hozir turgan vazifamiz o'sha siz aytgan uch xil turdagi professional ta'lim muassasalarini bu kasb maktablari kasb hunar maktablari uh -huh. to'qqizinchi sinfdan keyin qabul qiladigan uh -huh. bu kollejlar asosan vazirlik idoralar katta ishlab chiqarish korxonalari qoshida bo'ladigan o'zlariga o'sha o'rta bo'g'in kadrlar tayyorlaydigan ta'lim muassasasi sifatida va texnikumlar qaysiki o'rta maxsus professional ta'lim ya'ni uh, o'rta bo'g'in yuqori malakali mutaxassislarini tayyorlaydigan tizim bo'lib bir vaqtni o'zida texnikum tizimi e, oliy ta'limni boshlang'ich fundamental bilimlarini ham beradigan bo'lib u yerdan uzluksiz ravishda oliy ta'limga o'tish imkoniyatlarini beradi ko'rib turibmizki oldingi tizimdan farqli ravishda e, oldingi tizimda qotib qolgan bir xil mazmundagi bir xil shakl bir xil strukturadagi e, ta'lim muassasalari edi hozir <laughs> ko'p bosqichli ya'ni mehnat bozoridagi kasblarni murakkabligidan kelib chiqib ularni yarim yilda ham egallash mumkin bir yilda ham egallash mumkin dasturlar <laughs> xilma xil turli tuman hattoki bir <laughs> dasturda masalan yarim yil o'qib keyingi dasturga ham o'tib ikkita uchta mutaxassisliklarni kasblarni egallash mumkin mana shuni hammasini birinchidan uslubiy asosini yaratish ikkinchidan buni dasturiy hamda metodik ta'minotini yaratish va to'rtinchidan bunga pedagog kadrlarni tayyorlash va nihoyat mana a, prezidentimiz topshiriq berdilar bittadan har bir viloyatda har bir turi bo'yicha namunaviyni yaratib qani qanaqa bo'lishi kerak qanaqangi jihozlanishi kerak qanaqa bu yerda o'quv jarayoni tashkil qilinishi kerak va mana o'zlari aytgan so'zlariki nimani kutishimiz kerak hmm. mana shuni oldindan savolni qo'yib nimani kutishimiz kerak nima mə olmoqchimiz o'shanga erishish kerak bo'lgan hamma vazifalarni hozir qo'yib yechish vazifasi qo'yilgan universitet gimnaziyasiz bo'lmaydi ya'ni universitet o'zi uchun talantli bolalarni tayyorlaydigan struktura bo'lishi kerak muassasa hmm. bo'lishi kerak bu hozirgi kunda akademik litseyda aytishimiz mumkin hmm. akademik litsey albatta universitet uchun eng kuchli talabalarni o'ziga tayyorlab olish uchun xizmat qiladi uning uchun biz hozir akademik litseydagi dasturlarni da hammasini chuqurlashtirilgan o'rgatish dasturlarini hmm. universitetdagi oliy ta'lim muassasasidagi keyingi keladigan sharoitlarda shu bolalar eng oldindagi universitetda ham kerak bo'ladigan bo'lsa alohida guruhlarda ya'ni u yerda ham chuqurlashtirilgan dasturlar maxsus dasturlar bilan o'qitiladigan guruhlarda elitan tayyorlanadi ya'ni o'sha soha uchun tayyorlanadigan kadrlarni eng yuqori malakali kadrlarni tayyorlash tizimini yaratishimiz kerak prezidentimiz shu alohida ta'limga e'tibor qilib qaratilgan yig'ilish albatta mamlakatimizni kelajakdagi raqobatbardoshligiga o'zini hissasini qo'shishga qaratilgan tadbirlarni belgilab berdi va bu vazifalarni amalga oshirish uchun butun ta'lim tizimi mana o'sha bog'chadan tortib o'sha oliy ta'lim muassasasi va oliy ta'lim muassasasidan keyingi ta'lim tizimi hamma shu belgilangan vazifalarni to'laqonli sifatli amalga oshirish ustida harakat qilishimiz kerak va shundagina o'ylaymizki haqiqatda mamlakatimiz kelajakda rivojlangan mamlakatlar qatoriga qo'shiladi bugungi suhbatdan xulosa qilib aytishimiz mumkinki mavjud vaziyat bizni ta'lim sifatini sifati ustida xotirjamlikka berilishimizga hech qanday asos bo'la olmaydi hatto bizni bugungi kunda pandemiya sharoitida o'sha stabil sifat ham qoniqtirmaydi yuqorida o'zingiz aytganingizdek oldinni ko'ra bilish prognoz qilish va albatta yuqori sifat har doim har bitta sohaga yor bo'lsin dasturdagi ishtirok uchun bildirgan fikr mulohazalar uchun minnatdorlik bildiramiz xush kelibsiz rahmat